Onasi onamga dorini topdim. Nomi unutib ekan. Ha, faqat sal pulim yetmayapti-da. Hozir oshna og'aylarimdan topib amallab olib boraman. Amaki, Ho'jiya, oyim kasal edilar. Doriga pul bera olasizmi? Man ham senga o'xshab pul qidirib yuribman. O'zimga ham pul kerak edi. Jon amaki, yordam qiling, iltimos. Mani onamni ham oyoqlari og'riyapti. Yurolmayaptilar. Bugun dori olib borishim kerak. Berolmayman, xafa bo'lma. Oyim yotib qolganlar. Qorinlari och. Oyim o'lib qolmasinlar, amaki. Bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. Mayli. Mana shu pulni sen ol. Faqat mani duo qil. Nima deb duo qilay, amaki? Shu amakimni oyilarini oyoqlari tuzalib ketsin deb duo qilgin. Ey Xudo, shu amakimni o'ylarini oyoqlari tuzalib ketsin, maza qilib yursinlar. Rahmat, amaki.